Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murodni kuzatib borayotganlar. Aka-ukalarga yoki yaqin o'rtoqlar uchun ikkita yonma-yon hovli so'raganlarga 2.5 sotixdan ikkita korobka hovlimizni, mahallamizni ko'rinishi ko'rayotganingizdek yangi mahalla, bitta hovlimiz bo'lsa uglovoyda joylashgan, yon tarafda o'zini eshiklari ham qoldirib ketilgan. Keyin bu yerda peridomaniy territoriyamizni zelona zona qilish uchun joylarimizni qoldirib ketilgan. Bu yon tarafta ham hovlimizni oldi tarafini bemalol mana mana shu joylarni zelona zona qilib yuborsa bo'ladi. Endi hozir men sizlarga ichkarida planirovkasini ko'rsatib tanishtirib o'taman. Qani bismillahir rahmonir rahim. Hovlimizga kiruvishimizni kirib kelishimiz bilan darvoza xona. Darvoza xonamizga bemalol 3ta 4ta mashina sig'adi. Ya'ni hovlimizni oxirigacha 3ta 4ta mashina bemalol sig'adi. Uglovoy bo'lganiga yon tarafda ham eshigimizni qoldirib ketilgan. Keyin binoyimizni 2 qavat va 1ta dona podvolimiz bor. 1ta oshxonamizdan tegi podval. Binoyimizni kvadraturasi bo'lsa 245 kvadrat. İkinci qavatimizdan o'zida 5ta xonamiz joylashgan ve birinci qavatimizda 1ta oshxona, 1ta xol, 1ta zal ve 1ta spanlalarimiz ham joylashgan. Hozir endi men sizlarga planirovkani ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Sergeli Xonobod Sultonobod mahallasida joylashgan bu xonadonlarimiz darvoza xonamiz tarafdan kiruvish eshigimiz, keyin kirishimiz bilan bu yerda 1ta xol, bu xolimizni o'rta tarafidan ham kirsa bo'ladigan eshigimiz qoldirilgan. Keyin kirishimiz bilan bu yerda chap qo'limizda oshxona xonamizda joylashgan. Oshxonamizni ko'rayotganingizdek oynalari mana mana shunaqa panoramali oyna qilingan va ko'cha tarafdan ham ko'rayotganingizdek xohlasangiz kirish qilib qo'ysangiz bo'ladi. Ya'ni qulay bo'ladi, ham ko'cha tarafdan ham uyi ichidan kirsa bo'ladigan sharoitlari qilingan. Keyingi xonamizda shunday kirishimiz bilan to'g'rimizda bitta katta zalimiz joylashgan. Zalimizni oynalari ko'cha tarafga qaragan. Keyingi xonamiz bo'lsa shundoq zalimizni yonida spanlamizni joylashgan. Bu yerda razdelni sanuzelimiz 2ta va shundoq yonida bo'lsa birinchi qavatimiz uchun spanlamiz joylashgan. Birinchi qavatimizda 1ta spanli, 1ta zal, 1ta xol va 1ta oshxonamiz bo'ldi. İkinci qavatga chiqurishimiz, shundoq chiqishimiz bilan ikinci qavatimizda ham 1ta xolimiz qoldirilgan. Keyin ikinci qavatga chiqishimiz bilan o'ng qo'limizdagi xonadan boshlaymiz. O'rtada obshiy sanuzelimiz qoldirilgan. Bu yon tarafimizda bo'lsa bolalar uchun mo'ljallangan xonamiz. Uglovoy bo'lganiga bu yon taraf ko'chaga qaragan oynalarimiz ham bor. Keyingi xonamiz bo'lsa bu ikkinchi spanlamiz. Oynalari ham ko'cha tarafga ham bu yon tarafimizdagi ko'cha taraflarga qaragan. Oynalari ko'rayotganingizdek yetarli. İkinci qavatimizdagi zal shundoq tepasidagi xonamiz. Bu xonamiz ham xohlasangiz zal, xohlasangiz ikinci qavat uchun spanlar qilib foydalansangiz bo'ladi. Yana bitti bu yerda spanlarimiz joylashgan. Bu spanlarimiz ota-onalar uchun o'zining ichida sanuzeli bilan bu bitti katta spanlarimiz bo'ldi. Keyingi xonamiz bo'lsa bu ikinci qavatimizdagi 5-chi xonamiz. 5-chi xona bu xonamizda ham yana bitta katta spanlamiz joylashgan. 2-chi qavatimizning o'zida 5ta xona va bitta kichkinagina xolimiz bo'ldi. 2ta yonma-yon hovli 2.5 sotixdan korobka holati ichida bo'lsa qora suvoqlari faqatgina bitgan. Sotilyapti, mana shu yerda telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Joyi egalaridan yana bemalol to'liq ma'lumot to'g'risi.